shaxsiy brend Avaz moylari. Avaz moylari. Sifat va qiymatga ustunmi? Ustun va qiymatdan ustunmi? Bu yerda sizning reklamangiz kerak. Bu nima deydi? Bu yerda Vakmak. Bitta maxitoni puliga 400 km elektromobil. Xalqning e'tiborida Avaz aka. Men xalqni hech qachon aldamayman. Men unaqa tema to'g'risida umuman gaplashmayman. Yo, Avaz aka bunaqada xalq azob yeydi. Aynan shu gapimga e'tibor bergan bo'lsangiz, umringiz oxirigacha to'g'ri xizmat qilib beradi. Assalomu alaykum, China Motors'ning kuzatuv boruvchilari. Assalomu alaykum, China Motors kanalining obunachilari. Bugun yana men va Avaz aka mutaxassisimiz. Assalomu alaykum, China Motors kanalining obunachilari. Mana bugun biz yana savol va javoblar loyihasiga to'xtaldik. Kommentariyalarda juda ham ko'p savollar yig'ilib qolgan. Hamkasbim bilan birgalikda Avaz aka bilan birga bugun hamma savollarga javob beramiz. Assalomu alaykum, China Motors nashriyoti muxlislari. Bugungi yana loyihamiz savol-javoblar. Sinimizga savollar yig'ib kelgan ekanlar, iloji boricha to'liqroq ma'lumot berishga harakat qilamiz. China Motors. Savol va javob loyihasida. Xo'p, Avaz aka, birinchi savollarimizni elektromobillardan boshlasak, chunki xalq fikri loyihamizdan keyin va oxirgi savol-javoblar loyihasida juda ham ko'p savollar to'planib qolibdi. Xo'p, birma-ketin barchasiga savollarga javob berib o'tamiz. Birinchi savolimiz hozirda bu savol hozirda hamma joyda popularni bo'lishga ulgurdi. Endi O'zbekistonga BYD brendlari kiradimi? Kirsa kim olib keladi va China Motors qanaqa brendlardan olib kelishi mumkin? Hozirgi kunda to'g'ri yaxshi savol bo'ldi. Dillerlar o'zi shaxsiy o'sha dillerlar olib keladi. Endi u shartnoma asosida olib kiradi. Biz imkon qadar hozir harakat qilamiz, yana yengilliklar ustida ishlashga va arzonroq, sifatli va ko'proq kilometraj yuradigan va batareykalari jelezniy fosfat bo'lgan iloji boricha elektromobillar olib kirishga harakat qilamiz. Bu yengilliklarimiz hozir yaqin kunlarda yana efirga chiqaramiz, ma'lumot berib boramiz. Xudo xolisa maqsadimiz katta. Xo'p, ikkinchi savolimizga to'xtalamiz. Elektromobillarning zaryadini 20%dan tushirib bo'lmaydi. Bu nima uchun? Ko'pchiliklar shunaqa deyishadi, 20%gacha tushiriladi, keyin yana zaryadga qo'yish kerak. To'g'ri, ko'pchilik shundan foydalanadi. Endi savol. Men sizlarga shu savolga javob berishga harakat qilaman. Necha kelar tasavvur qilamiz? Bitta palichka, kichik palichka, uchinchi palichka 20% javob beradi bitta palichka deb hisoblaylik. Necha ekani? Ikkinchisi 20%dan, misol uchun 40%gacha, ikkinchisi 40%dan 60%gacha. Endi har bitta lichegani ishlatish uchun uni maksimalni tushirib boramiz. Zaryadkasi tugab boryapti. Oxirgisi 20% deyapmiz. O'sha 20% nima uchun 20% turish kerak doim? U doim turish kerak emas. Uni ham kimdir ishlatish kerak-ku. Balkim uni tushirish kerakdir. Endi bu ma'lumotni Xitoy tomonidan beradi, 20%gacha tushirgan va keyin yana 100%gacha qo'ygan. Ya'ni 7 kilovatlida. Endi 380 ga men 100% deb aytmayman. O'sha lichinkani ham menimcha ishlatish kerak. Nimaga? Sabab buni ichida ham misol uchun iyonlar bor, uni uyg'otishimiz kerak. U uxlab qoladi. U uxlab qolgandan keyin e'tibor bergan bo'lsangiz, ko'pchiliklar YouTube'da yoki Instagram'da qo'yibotdi, chek yonib qolibdi, unda yonib qolibdi, batareya ham umuman o'chib qoldi, yonmayapti. Sababi bir oyda bir marta yoki ikki marta bo'lsa ham o'sha lichinkani ishlatishimiz kerak. Undan foydalanishimiz kerak. 20% emas, misol uchun 6% yoki mayli qo'rqadigan bo'lsangiz 10%. 10%gacha bo'lsa ham uni ishlatishimiz kerak. Bu shart bu. Chunki uni ishlatmasa uxlab qoladi. Uni keyin uyg'otish uchun biz o'zi bilan qo'shib beradigan 1.5 kilovat, 3 kilovat degan zaryadkamiz bor. O'shanga qo'yishimiz kerak edi, keyin uni 0 dan yana uyg'otishimiz kerak bo'lib qoladi. Xo'p, men o'zim shaxsiy fikrim, o'zim tavsiyam bir oyda ikki marta bo'lsa ham o'shani uyg'otishimiz kerak. Ya'ni 6% bo'lsa 6%gacha, 10% bo'lsa 10%gacha tushirishimiz kerak. Keyin zaryadga 7 kilovatligiga qo'yamiz. 380 ga emas, 7 kilovatligiga qo'yamiz. Va 100%gacha uni foydalanamiz. Mayli, misol uchun ko'nglingizda bo'lmasa 5%gacha tushiring, qo'rqmasdan 5%ga tushiring va 3 kilovatli zaryadka bor, o'zidan chiqadigan. O'shanga qo'yib qo'ying, ya'ni medlingiz zaryadka. Misol uchun servisga borsangiz ham bo'ldi, men uni uyg'otib beraman deb pulingizni oladi, misol uchun 1000 dollar, 500 dollar pulingizni olishi mumkin. Men realni aytaman, bilasizlar, xarakterimni.
uxlatinglar-da, o'zingiz 3 kilovatligiga qo'yib turib uyg'otinglar. Sizlarga tekin. Prosta vaqtingiz ketadi. Mani 12 soat ketar, balki 16 soat vaqtingiz ketar. Nu, lekin o'sha uxlab qolmasligi uchun har bitta lichaykani ishlatamiz. Bu yaxshi maslahat deb bilaman o'zim uchun. Bitta takrorlab ko'ringlar. Ana o'shanda undo yonib qolmaydi, hech qanaqa chekla yonib qolmaydi. Xo'p, eslatib o'tamiz-a, China Motors avtosalonida 3 kilovatlik va 7 kilovatlik zaryadchiklari mashinaga qo'shimchasiga qo'shib beriladi. Xo'p, demak, bu savolga javobdan 5% gacha tushirib, keyin ko'paytirish kerak, ya'ni qaytadan yana to'ldirish kerak. Lekin 0% gacha tushirish kerak, shunday? Yo'q, 0 gacha tushirish kerak emas. Chunki 0 gacha tushirsa bo'ladi. Yana vaqtimiz ancha ketib qoladi, keyin perezagruzka bo'lib ketib qolishi mumkin. O'shaning uchun men tavsiyam shu 6-10% normal. Shundan qilib foydalansanglar, o'sha aytgan oxirgi lichinkam uyg'onadi. O'lib qolmaydi yoki uxlab qolmaydi. Bo'ldi. Uchinchi savolimiz, xo'p. 7 kilovatlik zaryadnikdan mashinamni zaryadga qilganimda 3 kilovatdan ziyod zaryad bermayapti. Bu nimadan bo'lishi mumkin? Ha, buni 3ta yechimi bo'lishi mumkin, sabablari ham bo'lishi mumkin. Birinchi sababi sizning uyingizga kirib kelayotgan tok o'ynab ketishi mumkin, kilovat o'ynab ketib qoladi. O'shani hisobiga tushib ketib qolishi mumkin. Yoki o'sha men aytganimdek noto'g'ri zaryadlash, ya'ni ko'chada stansiyadan va uydan. Bir kunda, misol uchun, uydan foydalanmoqsiz, 100% bo'lib chiqib ketyapsiz-da, ko'chadan foydalanasiz, 380 ga qo'yyapsiz-da va uni 100% qilib, yana haydab ketyapsiz, uyga kelguningizda, misol uchun, 50 yoki 60% batareykasi qolgan. Siz yana uni 7 kilovatlikka tiqib qo'yasiz-da, uni tok batareykaning balansini o'ynatib qo'yib, unga ashibga berib qo'yasiz. I yana bitta sababi bo'lishi mumkin. Zaryadga tiqadigan joy, ya'ni o'sha o'zini zaryadga oladigan joyi qanaqadir simmi, siz erkinlikda zaryadga qo'ymaysiz, ko'pchilik mashinasidan uzoqroq joyga qo'yib qo'yayotgan bo'lishi mumkin. Simmi uzunroq bo'ladi, majburlab tiqib qo'ygani hisobiga uni uchidiga kirgandan keyin qishitirib qo'yadi, qaysidir qismini. Qishitirib qo'ygani hisobiga tok me'yorida bermaydi, o'ynab ketib qoladi. O'shaning uchun buni aytganingdek, o'sha kilovatni kamroq urib turadi. Bu aslida o'zi bu anaqa xato, iloji boricha o'sha erkin sim doim erkin bo'lishi kerak. Buni misol uchun elektriklar ham juda ham yaxshi tushunadi. Sim qachon erkinlikda holda turgan bo'lsa, tok bemalol bo'ladi. Agar tortilgan simda bo'lsa, napriziyonni kuch bilan boradi. Keyin stabilizator qo'yish kerak. Agar stabilizator qo'ymaydigan bo'lsangiz, tokingiz o'ynayotgan bo'lsa, batareykaga to'g'ri uradi, uni platasi bo'ladi, platasi kuyadi. Bitta platasi $3000 turadi. Okay, $3000 oldini olish uchun men aytayotgan narsani qilsangiz, siz 3000 cho'nchingizga qoladi, ortiqcha rasxod qilmaysiz. Iloji boricha men aytayotgan tavsiya bilan ish qilsangiz, elektromobil, barcha turdagi elektromobillar yaxshi xizmat qilib beradi. Xo'p, bu savolimizga ham javob oldik deb o'ylaymiz. Bu savolimizni bergan klientimiz javoblari oldi deb o'ylayman. Xo'p, yana qo'shimchasiga aytaman, bizni avtosalonimizda mashina elektromobil aynan xarid qilgan klientlarimiz uchun hozircha Toshkent shahri va Toshkent viloyatlariga bespilotni ustanovka, ya'ni tekinga uylariga 7 kilovatlik zaryadchi ustanovka qilib beriladi va shunda bunaqa bizani klientlardan muammo chiqmaydi degan umiddaman. Xo'p, keyingi savolimizga. Xo'sh, mashinani zaryadi 16% dan keyin avtomatik tashab yuboryapti. Bu nimadan? Shu aytganimdek, o'sha to'g'ri yaxshi savol berganlar, 16% ni tashlab yuborish sababi ham mana mashinadan kelib chiqadi. Bizga lichinkalarni xulab qolgan lichinkalargacha boradi-da. Birinchi etapdagi lichinkadagi zaryadga tugaydi, ikkinchisiga o'tadi. Unisi ham tugaydi, uchinchisiga, oxiriga boradi. O'sha oxiriga borganda 16% bo'lib qoladi-da. 16% ni o'sha o'chib qolyaptimi? Demak, o'sha uxlab qolgan, uni uyg'otish kerak. Uyg'otish uchun hamma servisga yuguradi yoki salonni olgan bo'lsa, garantiyasi bor salon. Bizani qaytiribdi klientimiz, shunaqa bo'ldi menimcha. Garantiyam bor deydi, qilib bergan deydi. Gap yo'q, qilib beriladi, u muammo emas. Nu, lekin o'sha narsani haydayotgan shoferlarimiz okalarni bilishi shart. O'sha narsani uxlatib qo'ymasligi uchun aytganimdek, foizini tushirish kerak. Ya'ni, misol uchun 10%, 6%ga tushirib turib, keyin qo'ysangiz, o'sha 16% qolganda uxlab qolmaydi-da, o'sha ham ishlab beradi. Ya'ni, u ham xizmat qilishni boshlaydi. O'shaning uchun iloji boricha o'sha pastroqga tushir. 20% doim qo'yib foydalanib yuravering. Nu, orada o'sha lichinkani ham ishlating. Ya'ni o'sha tokni ham sarflang. Sarflasangiz o'rniga yana
zaryadga olishni boshlaydi, yana xulab qolganlik chekkalar yo'qoladi. Bu savolni bundan adashmasam 2 ta oldingi ana syomkamizda ham aytib ketganman. Tushunmaganlar bo'lsa yana qat'iyatdan takrorlashga harakat qilaman. Iloji boricha o'sha 7 kilovatli va 3 kilovatli, ya'ni 1.5 kilovatli deymiz, o'shandan foydalanib tursangiz menimcha yaxshi bo'ladi. Lekin hozir ba'zida o'zimizni mijozlarimizga aytamiz, katta kuchlanishli tokdan ham ba'zida zaryadga oling. Ha, bo'ladi, to'ppa-to'g'ri olish kerak. Faqat shu 90-95% ga zaryadga qo'yamiz, atak 100% qilmaymiz. U baribir ziyon. Chunki 380 o'zi iPhone'ingizga ham ani bitta zaryadga qo'yadigan bo'lsangiz, tez tashlab yuboradi. Xuddi shunaqa narsa elektromobillarda ham tez tashlab yuborish mumkin. Unda bir oyda necha martagacha qo'ysalar bo'ladi? Endi misol uchun uzoq safarga chiqadigan okalar bor-ku. Ular foydalansa bo'ladi. Faqat 2 marta foydalansin, faqat 90-95%gacha zaryadga osildi. 100% bo'lmaydi. Men maslahat bermayman. Xo'p. Keyingi savolimiz. Elektromobillarning batareykasini minus necha gradusdan plus necha gradusgacha chiqarish mumkin? Yaxshi savol bo'lgan. Ko'pchiliklar bu narsani bilmas ekan. Yo'mkis tashlab yuborish degan narsa mashina savoldan ko'pchilik qiladi. Yo'mkis tashlab yubordi, bo'lmaydigan mashina ekan. Elektromobil baribir elektromobilligini qilar ekan, ya'ni kaprizli mashina deb bilar ekan, kaprizli mashina emas. Batareyka o'zi aslida Xitoy tomonidan shu ishlab chiqarilayotgandi. Uni test qilishganida shunaqa bo'ldiki, minus 40 gradusdan plus 70 gradusgacha mashina bemalol sizni aytganingizni qilib xizmatingizni qilib bera oladi. Agar minus 40 dan yuqori gradus minus bo'lib ketadigan bo'lsa, mashina qiynaladi. Ya'ni misol uchun yoki yonmay qolishi mumkin. Lekin bu degani yonib tushib ketdi yoki batareykasi almashtirish kerak degan tushuncha emas. Prosta yonmay qoladi, sizga xizmat qilib bera olmaydi. Nagruzka bo'lib qolishi mumkin. Plus 70 gradusgacha degani, misol uchun o'zini o'zi sovutish tizimi bor hamma elektromobillarda 70 gradusgacha o'zini o'zi sovuta oladi. Ya'ni misol uchun ko'chada 70 bo'lsa, u batareyka o'zini o'zi sovutib turib, misol uchun qancha desam bo'ladi? 50 plus 50 gradusgacha misol uchun ushlab berib tura oladi. O'zi aslida uni ichida batareykadagi bu issiqlik 6000 ni qanaqadir qotdi kuchlanishdagi issiqlik bor-da. U narsani endi o'zi olimlarni o'zi biladi. Bizga, ya'ni misol uchun bizning shopirlarimizga taalluqli joyi yo'q, lekin 70 gradusgacha bemalol misol uchun sizlarning xizmatingizni qilib bera oladi elektromobil. Undan uyog'iga endi xudo ko'rsatmasin, biz 70 gradusda o'zi aslida to'g'risini aytaman, bunaqa 60-70 gradusda qoq obyektlarda menimcha hamma uyda o'tirishi kerak. Mashinani o'ylab emas, o'zining sog'lig'ini o'ylab. Ha, shunisi. To'g'ri. Endi glavniysi shu, biz faqat mashinaga urg'u bermaymiz, o'zimizni sog'lig'imiz uchun ham. Uyda qoling. Uyda qoling. Eng zo'ri uyda qoling bunaqa gradusda. Xo'p, keyingi savolimiz. Elektromobillar bo'lmaydi bizga hozirgi paytda. O'zimizni mashinalarimizni minib yursak bo'ldi. O'lsa o'liklari ortiq. Kerakmas hali. 2-3 yildan keyin musorga aylanib qoladi. Bu bo'yicha Avaz aka shu savolga to'xtalsak va siz o'zingizni fikrlaringizni aytsangiz, hozirgi paytda elektromobil olsa bo'ladimi yoki bo'lmaydimi? Bundan Marjona 2 yil oldin shu savollar ham berishgan, bo'ladimi, bo'lmaydimi. Men qo'rqmasdan aytdim o'shanda, yo, olavering. Biz tayyormiz dedim. Hozir ham aytaman. Tayyormiz. To'g'ri, narx-navoda ozgina qiyinchilik bo'lishi mumkin, misol uchun xalqimizga. Lekin hisob-kitobini qiladigan bo'lsak, agar matematika bo'yicha hisob-kitob qiladigan bo'lsak, hozir yurgan o'sha Gentrasi bo'ladimi, Cobalt'i bo'ladimi, qotgan rasxodidan ancha yutadi. Albatta. Elektromobilda. Endi elektromobil to'g'risini aytaman, men o'zimning fikrim emas, menda shunaqa ko'rsatuvimiz bor, bizda xalq fikri degan ko'rsatuvimiz ko'rgan bo'lsanglar kerak, biz xalqdan so'raymiz. Qo'liga men pulni berib yaxshilab olgan demaymiz, chunki biz buni ishlab chiqarmaymiz, biz olib kelib sotuvchimiz. To'g'risini xalq to'g'risini aytyapti, haqiqatdan olgan odamlar bundan zarar ko'rmadi, foyda ko'rdi, zarar ko'rmadi. Men o'zimning shaxsiy fikrim, elektromobil sizni qotgan rasxodingizni qisqartirib beradi i boshqa mashinalarga nisbatan komforti ham zo'r, qulay. Menimcha bilmadim, men o'zimning shaxsiy fikrim, xalqdan so'raganimda, olgan odamlardan hammasidan so'raganimda hech kim hali negativ gapirmagan. Bitta negativ qishda kamroq yuradi dedi. Bu realni, u bitta degan narsa emas, haqiqatan kamroq yuradi. Lekin bitta odam, misol uchun, bir kunda 200 km, 300 km uje beli og'rib qoladi.
o'zini sog'lig'iga-da. Atak, lekin 300 km. 500 km yurgan elektromobilimiz ham 300 km. Misol uchun, baribir 10 ming so'm, 15 ming so'm 300 km bu. Yaxshi, hozir zo'r-da. Xo'p, bu savol aynan bizni ijtimoiy tarmoqda ko'rgan bo'lsanglar, BYD Song Champion mashinamizni yonib ketgandagi videodagi kommentariyadan olingan va o'sha yonib ketgan payti uchun biz alohida video chiqarib, buning sabablari bo'yicha endi biz aynan bizni mashinamiz emas-u, videoda ko'ringanga biz atvet qilib, qanaqangidir savollarga javoblarni chiqarganmiz. O'sha videodan kelib tushgan kommentariyasi ana shu bo'ladi. Xo'p, keyingi savolimiz hozirgi aytgan gapingizni qo'shimchasiga qilib beriladigan savol. Elektromobillarga qanday moylar quysa bo'ladi va necha kilometrgacha o'sha moyni sarflaydi? Moy temasi bo'yicha yaxshi savol bo'lgan. Hozirgi kunda 75 ga 90 moy quyiladi ko'p elektromobillarga. Yaqin kunda ham servisga borib shu narsani ochiq oydin bilib kelish uchun bordim, syomka qildim, uni videosi ham chiqqan, ko'rsanglar bo'ladi. Moyi o'sha 75 ga 90 moy quyilayotgan moylar aynan o'sha Tesla modellariga mo'ljallangan moylar ekan. Quyuq suyuqligi, ya'ni shaffof rangda bo'lar ekan. I BYD-larga aynan 500 talik yoki 600 km yuradigan BYD elektromobillarga 20 ming kilometrajda moy almashtiradigan bo'lsa, u 383 degan moy bor ekan, o'zi aynan BYD-ning o'zini moyi ekan. U 600 kilometrga mo'ljallangan. 384 moy bor ekan, bu 500 kilometrajdan pastdagi elektromobillar bor-ku, o'shalarga mo'ljallangan ekan. Demak, men aytdim tushuncham bo'yicha quyuq suyuqligi to'g'risida so'raganimda 383 quyuq moy hisoblanar ekan. 384 nisbatan sal suyuqroq hisoblanar ekan. Aynan hozirgi kunda ko'p okalarimiz любой moyxonaga kiryapti-da. Aynan to'g'ri, kimdir endi 75 ga 90 moy quyisa bo'ladi deb aytgan. Bo'ladi, u moyni ham quyisa bo'ladi, faqat bitta tomoni bor ekan. Har 20 km almashtirmaysiz-da. 75 ga 90 bo'lsa, 15 ming km almashtirasiz. Ya'ni, misol uchun, kamroq. Ya'ni, kilometraj kamroq yurar ekan-da. Agar siz 75 ga 90 moy quygan bo'lsangiz, 20 ming emas, 15 ming almashtirsangiz bo'ladi. Agar o'zini moyini quygan bo'lsangiz, 383 yoki 384 moy quygan bo'lsangiz, u 20 ming kilometraj bemalol xizmat qilib beradi. Agar siz kamroq moy quyib qo'ygan bo'lsangiz, ya'ni 75 ga 90 quygan bo'lsangiz, bilingki, 20 ming ga bormaydi, 10 ming yoki 15 ming ga borib almashtirib qo'yavering. Lekin uni zarari yo'q. Ha, ba'zi mijozlarimizdan shunaqa savollar tushadi. Xo'p, qayerdan moylarni sotib olsak bo'ladi va necha kilometrgacha yurgandan keyin deyshadi va ba'zida eslardan chiqib qolib 30 ming, 50 minggacha borishadi o'sha moy bilan. Almashtirmay. Bunda mashinaga qanday zarar yetadi va qo'shimchasiga moy to'g'risida qanaqangi joylardan aynan o'sha moylarni olsak bo'ladi. Ha. Qaranglar, mana bunaqa narsa bo'yapti-da, to'g'ri savol berilgan. Agar kilometraj berilgan, 20 ming kilometrajdan o'tib ketib qolsa, 30 ming yoki 40 ming o'tib ketib qolsa, bu bunaqa strashni emas-u, lekin moy aslida yedirilmaslik uchun quyiladi, moy reduktorga. O'sha narsa yedirilib ketishi mumkin. Endi to'g'ri, reduktorni almashtirish qimmatroq. Iloji boricha vaqtida almashtirgan yaxshi. Lekin 50 mingda almashtirgan okalarga maslahatim, moyi o'sha 383 moydan quyib qo'ysangiz, menimcha o'ziga kelib qoladi, agar yedirilmagan bo'lsa. Agar yedirilgan bo'lsa, bilingki, bu servisga olib borib ko'rsating, oldini olgan yaxshi kasallar. Chunki u to reduktoringiz ketib qolguncha borgandan ko'ra, bitta hozir mana shu videoni ko'rgan bo'lsangiz, sraza boring, men aytaman sizga, agar indeksda bor, servis bor, Olmazor City'de servis bor, keyin yana qatta bor. Bizda hozirgi kunda Qibrayda servisimizda bor. Agar adres kerak bo'ladigan bo'lsa, pastdagi raqamlarga yoki shu kommentariyaga yozib qo'ysangiz, men nomerimni tashlab beraman va aloqaga chiqsangiz, men yordam beraman, borib tekshirib ko'rasiz. Tekshirganingizda o'sha hamma narsa ma'lum bo'ladi. Moylaringiz va qatta defekt bo'lsa, qatta deb qanaqadir problema bo'ladigan bo'lsa, kompyuter ko'rsatib berib turadi. Buni ko'rsatish undan qimmat emas, 100 ming so'mga ko'rib beradi, kompyuterga tiqib beradi. Va 2 oydan 3 oydan bir marta ko'rsatib tursangiz, menimcha bu o'zingiz uchun va o'zingizning texnikangiz uchun ancha foydali. Moylari qancha pulgacha borishi mumkin? Ha, moylari endi mashinaning anaqasi litrajiga qarab ketadi. Agar chempionlarga
chempionlarga keladigan bo'lsak, menimcha 600 ming hozirgi kunda moy almashtirish bo'ladi va E2 undan pastroq yuan, E2 va Sigullarga bo'ladi 300 ming so'm atrofida moy ketadi. Ya'ni Sigulga E2 ga 800 grammdan 1 litrgacha, chempionlarga 1 litrdan 1 litru 200-300 grammgacha moy ketadi. Shu bo'ldi. Bu elektromobillarni moy bo'yicha menimcha yaxshigina javoblar berildi va tushunarli bo'ldi. Agar tushunmagan taqdirlaringizda pastdagi kommentariyada qoldirsanglar, o'zimizga ma'lumot berishga chiqamiz yoki telefonlarga telefon qilib ham bog'lansanglar bo'ladi. Xo'p, elektromobillar mavzusini hozircha savollarini barchasi tugadi. Savollarimiz shulardan iborat edi. Bizni kuzatishda davom eting va keyingi qismlarimizda ko'rishguncha xayr. Va yana qanaqadir savol esdan chiqib qolgan bo'lsa yoki qanaqa savol uyg'ongan bo'lsa, kommentariyaga yozinglar va biz albatta o'sha narsani o'rganib chiqib, sizlarga javob berishga harakat qilamiz. Negativ bo'lsa ham farqi yo'q, yozinglar va kimgadir agar manfaatli bo'lgan bo'lsa, savol-javoblarimiz o'sha odamga tashab qo'ysanglar, u odam ham ko'rib chiqib, o'ziga kerak ma'lumotni oladi. Biz sababchi bo'lib qolsa, biz shundan xursand bo'lamiz. Hammaga rahmat. Charchamang. Xayr. Bo'ldi.